Bismillahirrahmanirrahim. Divanımızı Allah'ın ismi bilen başlayınız. Vazir Azam cinabları, bizge Türkistan, bizde Türkistan'da bulup durgen siyasi ve halkını avaliden darak verin. Oğlan panon baş üstüge. Bugün geçe siz Uluqşan'ın sayesi de. Sarhatlarımız Orta-i Asiyadan ta Cunub-i Asiyagacha tinchlik ve osoyishliklar qaror surmoqda. Eng so'ng qo'lga kiritganimiz ve hozirda sizning nomingiz bilan xutba o'qilayotgan Usmoniylar saltanatida ham xalq avvom sizdan juda rozi. Soliqlar, moliyalar kamaytirilgan, non narxi tushirilgan. Xalqqa dehqonchilik uchun suv yo'llari, kanallar ochildi. Qurilishlar ham avjida. Samarqanddagi Bibi xonim madrasasi butunlay bitirildi va xotin qizlarimizga maktab ochildi va ma'lumotlar ta'yin etildi. Afarin, mashalloh. Bizni juda xursand qildingiz. Vazir azam jinoblariga zalli to'n hadya etilsin. Ahli divan dinlang. Davlatimizni keng qilmoq maqsadi bilan mening azaliy orzum bo'lgan chinga yurish boshladik. Hammamizga xayrli bo'lsin. O'g'lim, valiyadim, Jahongir Mirzo, sizga nasihatimdir. Saltanat ishlarini doimo Alloh ismi va adolat bilan boshqaring. Chunki kuch adolatdadir. Men har doim janglarda ikki qo'limda ikki qilich bo'lsa ham hech bir qachon xotin-qizlarga, bolalarga va keskin insonlarga qilich ko'tarmaganmandir. Siz ham aynan shunday davom eting. Bu yerdagi insonlarni qiyinchiliklarini oson qilish sizda asosiy maqsadingiz bo'lsin. Masjidlar va madrasalar qurdiring. Ilm urfonga katta e'tibor bering. Ahli devon avlodlarim, bilingizki, mana shu so'z bilan bizning bugungi devonimiz o'z nihoyasiga yetdi. Safarlar barlik boshlasin. Alloh yo'limizni ochiq qilsin.